Wish me luck. And then what? So now I kill you. Fine. Ben de sana çok çok luck. Kelgan maytapimizdan so'rabsizlar qaysi maytap, anu artist reklama qilayotgan maytapmi deb so'rabsizlar. Yo'q, maytapmas. Bu boshqa. Nima sababdan buyoqqa Yusufni imtihonga olib kelganimni bitta video oldim. O'shani kechroq montajini qilib qo'yaman, chunki o'zi Yusuf Bil Marmara itoni sinovidan o'tdi va o'tga kirdik, lekin orada bunga ham kirishini xohladim. Sababini videoda aytaman qani. Maytapda O'zbekiston. Adashmasam Toshkentda. Ne kadar sürüyoruz? Bilmem, şimdi bilgilendirirler. Buni juda ham hayajonlantishadi bolalar va bilganini ham unutib qo'ygan bolalarni ko'p eshitganman. Mana shunaqa narsalar bo'lmasligi uchun aynan yorildim. Video chekmak qadar zo'r ish. Ya, ben de aldim. Daha kolay değil mi? Zor, zor. Ben O'zbekistondayken. Nasıl? Gel bakalım. Söyle. Nasıl geçti? Çok güzel. Güzel miydi? Kolay evet. Mıydı? Zor muydu? Yani orta zorluk. Orta zorluk. Nasıl başladın sınavlara? Benim sana söylediğim taktikleri kullandın mı? Gerek kalmadı. Gerek kalmadı. O kadar eminsin yani. Aferin sana bakalım. Xayrli kun hammaga, bizi sınav uchun Turkiyaning İstanbul shahrida Beykoz rayonida joylashgan Nun maktabiga keldik. Nun maktabi nimasi bilan farqli boshqa maktablardan? O'qish standartlari juda ham yuksak, shu uchun ham olib keldim va men bu maktabni 2014-yildan beri kuzataman. 2014-yilda Uskudarda Altunzade tarafda ochilgan va undan keyin esa Beykoz aynan mana shu joy qurilib Beykozga o'tilgan. O'qish va kuzatib kelgan yillarimda juda ham havasim ortgan. Bu yil birinchi marta sinovga olib keldim. Aslida olib kelishimdan maqsad mana shu maktabni ko'rish, Yusufni ko'rsin, o'ziga motivatsiya olsin va o'qishga ishtiyoqi yana ham ochilsin degan maqsadda sinovga olib keldim. Maktabni yillik to'lovi ochiqchasini aytadigan bo'lsam juda ham qimmat. Yana bitta narsani aytib o'tmoqchiman. Biz mana shu yozdan beri bir nechta maktablarga ariza tashadik va bir nechta sinovga kirdik. Bunaqa qilishimdan maqsad bola keyinchalik har xil sinovlarga kirganida, ya'ni bu universitet sinovlari bo'lsin, boshqa sinovlar bo'lsin, hayajonlanishini yo'q qilish va kamaytirish. Qanaqa tushuntirsam bo'ladi. Biz maktabga boramiz va maktabga borganimizda umuman hayajon bo'lmaydi. Holbuki biz o'tda ham diktantlar yozamiz, yozma ishlari bo'ladi.
lekin hayajon juda bunchalik bo'lmaydi. Va bilamanki, ayniqsa Turkiyada litseyga o'tish sinovlari yoki universitetga o'tish sinovlari bo'lganda, buni juda ham hayajonlanishadi bolalar va bilganini ham unutib qo'ygan bolalarni ko'p eshitganman. Mana shunaqa narsalar bo'lmasligi uchun aynan mana shunaqa har xil maktablarga, har xil imtihonlarga olib kelib turibman Yusufni. Esmanurkiga hali ancha bor va imtihonga kirayotganda eng muhim narsa nima bilasizmi? Men Yusufga yaqindan bir shu narsani o'zim uchun kashf qildim va mana shu asosida imtihonlarga kirish boshladik. Ya'ni imtihonga kirgandan keyin bola bilamanki, qaysidir fanlardan juda ham yaxshi o'qiydi, qaysidir fanlardan uncha emas. Va men aytdimki, Yusuf dedim, biladigan fanlaringni savollarini birinchi bitirib ol. Ya'ni qaysi fandan o'zingni a'lochi deb bilsang, o'sha fandan boshlab o'shani savollarini bitirib olganingdan keyin bilmaydigan faningga juda ham ko'p vaqt qoladi va o'shani asosida ishlasang sinov paytida ko'proq ball olishingiz sabab bo'ladi bu narsa dedim va u ishladi. Biz bir nechta maktabdan yaxshi baholar bilan sinovlardan o'tdik, bir nechtasi chaqirdi, biz eng kerakligini tanlab oldik. Botga ham kelishimizdan maqsad etganimdek maktabga kirishdan ham avval bu imtihonlarini ko'rib ko'rish, chunki to'lovlari juda ham zablokami desa bo'ladi ruschalab aytganda. Но agar keyinchalik sinovdan o'tib bizani chaqirib mana shunaqa kontrakt asosida olamiz desa o'ylab ko'rishimiz mumkin va xudo xolasa yaxshi natijalar olamiz degan umiddaman, lekin ololmasa ham men xafa bo'lmayman, chunki bu bizani birinchi kelishimiz bo'ladi va keyinchalik yana hali oldinda 2 yilimiz bor va bu 2 yil ichida ham yana qanaqa sinovlar o'tkaziladigan bo'lsa, ularga ham olib kelish niyatim bor. Sekin-sekin bolani ko'z o'rgansin, keyinchalik kirganida hayajonlanmasligi uchun. Va sizlar ham bu videoni keyinchalik sinovga kiradigan, ya'ni imtihonlarga kiradigan farzandi bor o'rtoqlaringizlar, tanishib bilishlaringizlar bo'lsa, ularga jo'natib qo'yinglar yoki o'zingizlarga saqlantirib qo'yinglarki, keyin videoni ochib gaplarimni eslanglar. Chunki bolalarimizdan o'qishi har doim biz uchun, menimcha, eng muhim narsa bo'lsa kerak. Men uchun shunaqa, по крайней мере.